hurmatli do'stlar, sizlar bilan yana Behruz Ne'matov. Mana apparatlar yana yangilab oldik. Ko'plar kutuvda iceberg ochilishiga, mana iceberg ochilishiga keldim. Xudo xohlasa, ichkaridan kiramiz. Odamlar rassa ko'p lekin bor-ku. Sizlarga kimdir o'rtamiz agar repga qiziqadiganlar bo'lsa, ofitsiyada nimasini qo'yib qo'ymaydi. Bu reklama emas. Grupa podyashka deydi-ku. Shunaqa narsa. Uzrib yangiliklarni kanaliga obuna va podpisatsiya qilib qo'yishingizni so'rayman. Kras ofitsiyada turadi. Silkasi bemor kirib repga qiziqadiganlar kirib ko'rishingiz mumkin. Juda ajoyib o'zimiz yaqin do'stimiz. O'zimiz termizdan blogerlar ham ko'p baribir. Shunga ketdikmi? Ko'ramiz. Oldinda ham ko'rdingiz, yana dalish ko'ramiz. Mana aka juda ko'p san'atkorlar ham kelgan termizda baribir. Zo'r bo'lyapti termizimiz. Unda ketdik, ko'ramiz ichkaridan. Oh, jiyanla hamma shetda ekan-ku. Boshqatdan Termiz. O'rtoqlar, sizlarning kayfiyatingizni eshitgan butun termizliklar kelsin. Bu yerda nima bo'lyapti? Juda ham bir chiroyli tadbir bo'lyaptimi? Bir qanaqadir kayfiyat ko'tariladigan deb. Ta kelishib olaylik. Chap qanot. Bu tomondagi. Sizlarga ancha qiyin bo'lyapti. Sizlargacha. Gulni bosmanglar. VIP'dakiler! O'rtoqlar, bugün judayam zo'r bayram çünkü Surxondaryoda judayam bir katta yangilik. Haqiqatan ham iceberg muz saroyiga gap bo'lish mumkin emas, judayam chiroyli qurilgan. Kirganlar bormi ichkariga? Kim birinchi kirmoqchi? To'xtanglar, bir chiroyli bo'lib, kim yaxshi qo'llab-quvvatlasa birinchi o'sha kirgizaman. Так, 1 2 3 Termiz. Да, hamma muxlisa mana bu yerda ekan. Kirmaganlar mana bu yerda ekan. Xudo xolasa mana shunda kiradi. Так, bularni ichidan tanlab olishim kerak mana shu. Bu tomondan, bu tomondan o'rtagini. Kirmagan 1 2 3. Qaysi bolacha kiradi? Rosa baqirdingiz jiyan. Mana sariq futbolkali bolacha birinchi kirib tomosha qilib chiqadi Xudo xolasa. Va'da, va'da. Akalar shu bolacha kirgizib yuboringlar. Sakraje. O'sha bola birinchi kirib tomosha qilsin Mustafa oyini. Chunki juda ham ko'p putyovkalar bor. Hammaga bugun beramiz, xudo xolasa. Kirib Mustafa oyini tomosha qiladi ichkarini kechiyam. Qani, qani yugurchiyam. Tez-tez yugur. Mushuk bola ekan dedik. Yugur tez-tezchi. Assalomu alaykum, xudo xola. Yaxshimisiz? Qanija? Yaxshi. Tez-tez kel. Oting nima? Sahro. Uylanganmisan? Sen otingni mi? Alisher. Qayerdan kelding? Bu balani ota-onasi bilan kelganmi yo o'zimi? Termizdanmi? Yugur kir. Ikkalang kirginda men achkin toq jiyan, achkin toq. Ha, achkin toq. Kirib ichkariga birovni bir tinga olmasdan xolagan narsalarni yenglar, tushunlaring? Kiringlar, boringlar, bor jiyan. Akalar kirgizib olinglar shularni. Xo'jayinlarni mana kirib bir mazza qilib aylansin Mustaroyni kirichkariga jiyan ey. Ey! Ming bor uzr topolmaysiz endi ichkari katta. Hurmatli ota-onalar bayram tugagandan keyin olib chiqamiz. Hamma kelyapti mana oqim bu tomondan xudo xolasa. Konsertni boshlaymizmi? Hurmatli otalar iltimos farzandlarni yelkaga ko'tarib olinglar. Shuncha yil onalarni ko'tarib yurganlar yetadi. Xotinlaringiz o'sha uchun bolalarni yelkaga olamiz. Demak sahramızga en acayip guruh kaysi guruh? Ne mi? Kim? Ben kareyler, bunu ka eğer hıcalet bulup, üye alıp, kanser olmazsa kanser bulmayın. Eğer abdüş kolla kodmasaydı, bizim abdüş kolla kodlarıyla bugün bir yüz taçı yollanmam var. Iceberg'e, kette hamdaki beramız bugün bayram cüdeyem. Demek kaysi guruh hakim? Show brendigini bilaman. Qatoroq qaysi guruh? Sizlar xafa bo'lmanglar. Sizlar tomonga qarab nima ashila aytmaymiz. Faqat mana shu o'rtadagilar. Sizlar ham xafa bo'lmanglar o'rtoqlar. Faqat
maş ortalar gibi karab, koşukay tamız demek sakladı. Birinki uç kaysi. Kette. Demek bayramımızı tantanali kılıp açıp bir çöz söz nöbetini Surxondaryo viloyat hokimi Bobolov Tora Adilovichga qarsa kelinglar. Termizliklar avvalambor mana bugün Termiz shahrida Termiz shahrining qoq markazida ko'ngilochar maskan ochilyapti. Albatta hammamiz guvoh bo'ldik. Kuni kecha 1-2 iyun kunlari hurmatli prezidentimiz Surxondaryoga tashrif doirasida viloyatda ijtimoiy iqtisodiy ahvolni
urganishlarning uchrashuv mahalla tizimi va barcha jarayonlarda hamkorlikda islohotlar borishi bilan tanishdi. Albatta, mana Termiz shahrida bu iceberg oilaviy ko'ngilochar markaz yapmiz. Hurmatli prezidentimiz alohida bu maskanni qurgan, maskanning egasi shu tadbirkor Allomurodov Haytalikaga rahmatlarini yetkizdi. Hurmatli tadbir ishtirokchilari, bu maskan qariyb bundan 2 yil oldin boshlangan bo'lsa, bu 51 milliard so'm mablag' evaziga qurilgan, bu Ispaniya davlatida ishlab chiqilgan o'sha asbob-uskunalar bilan jihozlangan. Bu maskanda o'sha muz saroyi, ko'ngilochar maskanlari, savdo nuqtalari, qariyb 300 nafar yoshlarimizni bandligi ta'minlanyapti. 2019 yılda hurmatli prezidentimiz har bir viloyatni o'sha markazida, shahar markazlarida albatta o'sha oilaviy o'sha markaz har bir viloyat markazida albatta xuddi mana shunga o'xshagan ko'ngilochar markazlar bo'lish kerak edi. Oila farzandlari bilan kelganda o'sha hojatini chiqarganda farzandlari o'sha do'konga yoki markazga kirganda albatta nima bilandir band bo'lish kerak edi. Bu markazning ichida eng oxirgi modifikatsiyada oxirida ishlab chiqarilgan bolalar uchun markaz ham ochilgan chiqardi. Ko'ngilochar markazi. Nima demoqchiman, bu markaz 3 qavatdan iborat bo'lib, qariyb 150 ming yiliga aholiga xizmat ko'rsatadi. 100 o'rinli muz saroyi ichkarida mavjud. 4,5 ming metr kvadrat joyini olgan. Bu hudud joylashuvi 85 o'tkini tashkil etadi. Hurmatli tadbir ishtirokchilari, albatta bu shunga o'xshagan markaz hozir yaqin kunlarda yana 3ta bittasi topshirilgan, yana 2tasi, yana bittasi qurilishini boshlayapmiz. Bu festivalni majmua deydimi, eski shahar hududi deydi o'sha yerda. Albatta bu shahar aholisini albatta kerak. Shaharda mana hokimiyat binosi bo'ladigan bo'lsa, yonimizda bu park bilan ikkalasi qo'shilib ketadi. Sababi fuqarolarimizni umuman shaharda mana qariyb 180 ming aholi bo'ladigan bo'lsa, kechqurunlari erkin dam oladigan joylarimiz yetishmaydi. Shuning uchun biz xudo xolosa rejalashtirganmiz, o'sha 5-chi mikrorayon hududida alohida bu bog' tashkil qilamiz. Bu yerda eng zamonaviy Yevropa davlatlarida o'sadigan daraxtlar bo'ladi. O'sha yerda ham fuqarolarimiz bemalol chiqib, kechqurunlari farzandlari bilan dam olishadigan maskanlar tashkil etiladi. Bu hozir ko'rib turgan ko'chamiz shu boshlanishi o'sha Tajikiski tubik deydimi, o'sha yerda shundan boshlanib toki bu ulanib ketadi tam boshxonagacha. Boshxonagacha. Albatta hurmatli prezidentimiz xalq uchun sharoit qilaylik, buning uchun bularga imkoniyat yaratib berishini hammasining o'sha ega kesimini qilib berganlar. Hurmatli shaharliklar, albatta bu bundan ham yanada qulaylik yaratish uchun davlatimiz tomonidan katta-katta imkoniyatlar yaratib berilyapti. Shuning uchun yana bir bor bu korxonani egasi, ham quruvchisi, tashkilotchisi Termiz tezkor qurilish korxonasi, uni ta'sischisi Allomurodov Haytalikaga katta rahmatlar yetkazamiz. Albatta bunaqa bu tadbirkorimizning qo'lidan imkoniyati bor. Bunaqa maskanlarni nafaqat Termiz shahrida, viloyatimizning boshqa maskanlarida ham, boshqa tumanlarda ham quriladi degan umiddamiz. Hurmatli shaharliklar, albatta bu shahar hududi kengayadi. Bundan ham katta-katta o'sha tadbirlar bo'ladi. Mana xudo xolasi 15-chi, 16-chi, 17-chi iyun kunlari yoshlar forumini o'tkazamiz. Bu forumga qariyb 100 ming nafar yoshni kelishi, shaharga kelishi kutilyapti. Shaharliklar bilan. Buni albatta sizlar bilan birgalikda biz kutib olib, ularni kuzatamiz. Kecha kuni kecha prezidentimiz bu yoshlar forumida umuman bu yil, kelgusi yilda Surxondaryo bo'yicha alohida yo'nalishlar qabul qilindi. Mana bu endi qariyb 9 yil oldin masala ko'tarilgandi Termiz shahrida o'sha endi bir yoshlarimiz ko'proq, albatta men vazifam deb bilaman. İçimlik suyu bu içe muamma vardı. Bu
masala bo'yicha ham juda katta qaror qabul qilindik kuni kecha tashrif doirasida. Umuman shaharning kommunikatsiya sohasi bo'yicha ham juda katta qarorlar qabul qilindi. Albatta bu shaharliklar uchun imkoniyat, sharoit yaratishdir. Yana bir bor hammalaringizni tabriklayman. Xudo xohlasa, hurmatli prezidentimiz kutayotgan yangi O'zbekistonni qurishda albatta yoshlarning ko'magiga tayanamiz. E'tiborlar uchun rahmat. Rahmat hokimbo'y, rahmat. Hurmatli hokimbo'y, hurmatli rahbariyat, iltimos nuroniylar, iltimos qilamiz. Iceberg muz saroyini chiroyli deb tantanali ravishda hurmatli hokimbo'y ochib bersangiz yaxshi bo'lardi, lenta kesib bersangiz. Qarsakinglar, termiz, termiz. Apos, lenta gamsan? Bir mi? Thank you.
Затор полезный. Ну, полезно, легко да, там дышат. А Ташкент очень трудно. Ну, в Ташкенте загрязненность больше, но у нас гораздо прохладнее. Нам немножко не привычно. А вообще, ну, очень. Очень добрый, простые. Нам же хорошо. Ну, надо ходить вот это. Тут солнца нету в Ташкенте. А это сам, сам полезный солнце считается. Конечно. И, во-вторых, наш продовольственный продукт со вкусом отличается от других районов. Это то, что от солнца питает по нормативу. У вас уже вкусное мясо. Что, почти попробовали, да? Да, конечно, мы все попробовали. Да? Очень вкусный тандыр продукт. Прям очень вкусно. Как готовился? Видели, да? Нет, не видели, как вот готовят. Вот мэр города, он покажет. Хорошо. Хорошо. У него первый профессия. Сегодня вопрос. Ну, это для города. Это по поручению. Это для города, знаете, не только как новости. У нас брендовый магазин нет. Мы надеемся, что мы оправдаем все ожидания. Прям обязаны оправдать все ваши ожидания. Это действительно, надо научить. Интерес. Научим, да. Прибьем вкус, скажем так, да, красивым, качественным вещам. Тем более у нас ценовая политика очень лояльная, очень ценная. У нас недорогие, у нас рассчитаны они на каждого. Поэтому я думаю, что мы прям вольемся, вольемся на ваши рынки. Люди, наверное, подумают, что термин это вообще раньше ситуация это, вообще СНГ, да, это самое жаркое место, термин это Кушка была. А если там открыть ледовый дворец в термине, подумать, как это может быть в термине ледовый дворец. Ну, кстати, идея задумка вообще открыть ледовый дворец была очень такая мощная, очень рискованная, но такая вот очень интересная, очень мощная. Потому что, ну, на самом деле, вот и сюда будет идти народ, чисто для того, чтобы хотя бы покататься, потому что зимой, я думаю, льда, чтобы покататься, у вас нет такого. Да. Вот просто помните, как в детстве было? Да. Оп, ведро воды! Да, да, да. И зимой, и пошел, и как так. По-моему, сейчас такого нет, очень жарко. Город, конечно, понравился. Да, город понравился. Мы здесь уже с 1 числа. Да. С 1 числа здесь, 6 дней понравился. Можно, да? Да, довольно такой вот он аккуратный, он не загрязненный, он вот, как бывает ожидание от, то, что вот выходишь из центра страны, и вот какие-то ожидания немножко другие, да, от городов, а тут чисто, убрано, хорошо, люди добрые, все приветливые, мясо вкусное, все замечательно. Зашел ожидание, скажем так, город. Очень понравилось. Спасибо вам за поддержку. Очень, да, мы рады. Спасибо вам большое. Пора делать. Так, вот, вот, да. Вам, вам, вам. Буду с изящным. Selim Ötüp'e de Selim, Selim, Selim. Ne güzel şey. Hadi ona. Ключа. Ваша.
Bu taraf ya. Thank you.